Voy, nihoyat yetib keldim uyimga. Ana endi maza qilib damda olaman bor. 2 kundan beri yo'lda yuribman. Mashinani eshigini yopib qo'ymasam, ichiga sovuq kirsa keyin chatoq bo'ladi. Kasal bo'lib qolaman bilmayman. Xullas ketdim xotinning oldiga borayda. Hech kim yo'qmi atrofda? Bo'ldi, hech kim yo'q ekan. Ay, yaxshi, uyga ham kelib oldim. Bor, uy juda ham tinch nimagadir bugun. Xotin, qalaysan? Yaxshi o'tiribsanmi? Zo'r, yaxshi keldingizmi? Zo'r. Nima qilib o'tiribsan bu yerda? Televizorda kino ko'rib o'tirgandim. Televizor ochiq-ku, qanday ko'ryapsan? Yoniq edi, svet o'chib qoldi. Tushunali. Bo'pti, hozir gaplashaman borib birorta kishi bilan, ya'ni elektrisetdagi bilan. Pulimiz tugab qolibdi, svetimizda pulini to'laymiz. Bo'ldi, ana endi yonadi. Pullarimni qayerga qo'yganim? Bu pullar tushunmadim, pullar yo'q-ku. Xotin, pullarni ko'rmadingmi? Ana u nima edi, shkafning ichiga qo'ygandim. Bilmadim, u pul tugagandi shekilli. Bo'pti, ko'rmagan bo'lsang hozir o'zim izlab topaman. Qayerga ketdi ekan? Pullarni qayergadir qo'ygandim. Do'kondan bir ikkita narsa olib kelish kerak. Nahotki yo'q. Rostdan yo'q ekan, mayli. Do'konchi brat mana bu narsalarga hisoblab balki pul berar, balki pul bermas. Xullas shu narsalarni yo'q, hammasini olib bormayman, to'xtanglar. Buni yarmini olib borish kerak, yarmi o'zimizga ham kerak bo'lib qolishi mumkin. Keyinchalik yana pul kerak bo'lganda o'shanda ishlatamiz. Hozir uyga bir ikkita yegulik narsalar olib kelishim kerak, lekin qanaqa yeguliklar kerakligini xotindan so'rash kerak. Xotin to'xtab tur, o'zim ko'raman, mayli. Yeguliklar bor ekan, men do'kondan borib yegulik olib kelmoqchi edim. Nima olib kelsam ekan? Bo'pti, hozir qanaqadir ichimliklar olib kelaman. To'g'risi bu yerda faqat yeguliklar bor ekan. Ichimlik yo'q shunaqa uyda. Sen esa indamasdan o'tirib tur. Hozir borib kelayin tezroq. Mashinamni ko'ryapsizlarmi? Takoy mashina bor-ku, qanaqadir g'alati ovoz kelyapti mashinadan. Tushunmadim. Bagajga nimadir bo'lgan shekilli. Hozir bagajini ochamiz. Nimaga ochilmayapti? Aytgancha. Tushunmadim, gigachat. Yo'q, iltimos, yo'q, politsiyachi meni ko'rmasin. Politsiyachi tutib olsa dabdala, mashinaga yashirinib turgandim. Mayli, nima bo'ldi? Tushunmadim. Xullas, bitta yosh bolani pulini urib o'g'irlab olgandim. O'shanga politsiyachi izlab yuribdi meni. Keyin JTL aytdi, "Jo'xani bagachiga yashirin" deb. Bo'pti, yashirinib tur. Agar politsiyachi kelsa meni aytma. Bo'pti, rahmat Jo'xa. Arzimaydi. Pulini yosh bolani pulini ham o'g'irlab oladi. Men urib kamiga. Oho, dabdala-yu. Mayli. Assalomu alaykum brat. Va alaykum Jo'xa. Qalaysan, tinchmisan? Zo'r, o'zingiz ham yaxshimisiz? Bo'ladi, nima gap? Xullas, mana bunaqa polisekinlari bor edi, sotib olmaysizmi mabodo? Yo'q, hozirda menga bunaqa narsalarni keragi yo'q. Qarachi, o'z do'konimda hamma narsa bor. Shunaqaga o'xshayapti. Menga bir ikkita narsalar kerak edi. Nima narsa kerak? Kerakli narsalarni olgin, puling bo'lsa. O'sha pulim yo'qligi uchun ham siz yoningizga keldim-da, brat. Unda bilmadim. Janob merga olib bor, janob mer olsa kerak. Janob mer oladi, juda ham past narxda, kam narxda oladi. Tushunali. Xullas, nima qilsang qil, o'zing bilasan. Derazani ochib qo'ymoqchimisan? Ochib qo'ymayli, havo olmassin. Shuni ochib qo'ysangiz bo'ladi-ku. Kun bo'yi shu yerda turasiz, baribir havo olmashadi, chotki bo'ladi. Shunaqa. Bo'pti, mayli, borib pulni olib kelsang, xohlagan narsangni beraman. Mayli bo'lmasa ketdim, brat. Bo'pti. Yaramas. Do'konchi. Oza bo'lardi-ku. Mayli, endi janob mer yoniga borar ekanman, nayloj. Nima derkan, janob mer berarmikan? Xo'sh, assalomu alaykum janob mer. Va alaykum assalom. Jo'xa, nima gap, tinchmisan? Bo'ladi, rahmat. O'zingiz ham yaxshimisiz? Chotki. Nima bo'lyapti? Nima problema? Xullas, pul kerak bo'layotgandi, mana bu narsalarni olib kelgandim evaziga. Polisekinlaringni olib keldingmi? Soliqda bu. Yo'q, soliq emas, bu soliqdan tashqari o'zimni uyimda yig'ib qo'yganim. Lekin men buni soliq evaziga olaman. Nima uchun soliq evaziga olasiz? Sen soliqlar to'laganing yo'q bugun uchun. To'layman, janob mer, hali polisekinlarim o'sgani yo'q. Xo'p, mayli, buni qo'yib ket. Keyin o'sgandan keyin sirasi to'laver. O'zi kecha to'lagan ekanman, mana bu yerda turibdi-yu. U kechagi boshqa, bugun uchun to'lash kerak. Tushunali, mayli. Pullar qayerda edi? Pullar birinchi seyfda turibdi. Qancha pul berasiz bu narsalar uchun? Yarim stak narsa olib kelgansan, yarim stak beraman. Tushunali. Bo'pti, mayli, rahmat janob mer. Xo'p, soliqlaringni agar polisekinlaring o'sgan bo'lsa, sirasi olib kelib topshir. Mayli, unda men ketdim. To'xtada. Nima bo'ldi? Xullas, qishloqda gigachat bir yaramas gigachat bir bolani pulini o'g'irlabdi, urib. Qanaqa bolani? Bilmayman, bir go'dakni. Go'dakka kuch yetadi, o'zi gigachatdi. Gigachat bo'lgani bilan hammaga ham kuch yetmaydi. Senga kuch yetadimi misol uchun? Bilmadim, yetadimi yo'qmi. Xullas, o'sha gigachatni topib bersang, 2 stak dollar beraman. Rostdanmi? Rostdan. Bo'ldi janob mer, topaman, onasini ham topib beraman 2 minutda. Hozir qayerda topaman gigachat? Qayerdan topish mumkin obunachilar? Mashinam bagajda turibdi-yu. O'zim qo'limda turibdi-yu. Bo'ldi. Mashinam shunday meni olib kelib topshiraman, garochi. Hozir
Do'konchi brat, menga короче nima kerak edi? Kola kerak. To'xtayman, 2 dona kola olaman yetadi. Xotin bilan ichib o'tiramiz. Qolgan narsalarni mana joyiga qo'ydim. 2 ta kola qancha bo'ladi? 2 ta kola $4. Aha, 4 1 2 3 4. Namuncha qimmat sizda? 3 dollar bo'lardi ikkitasi oldin. Endi ko'tarildi-da narxlar. Ha, tushunarli. To'xtang, pulni menimcha men berib qo'yish kerak edi, shundaymi? Ha, bilarding-ku, nima adashding? Endi bir marta adashib yuboribman, brat. Sorry. Короче, rahmat, brat. Men ketdim. Bo'pti. Aha, mayli. Gigachatni aytish kerak, lekin gigachatni tutib bersam keyin mendan xafa bo'lishi mumkin, chunki menga ishongandi u. Bo'pti, tutib bersam hech narsa qilmaydi. Xafa bo'lsa darrov bo'lsin. Hozir xotinga berib kelindi, mana kolalarni ichamiz keyin. Xotin, yaxshi o'tiribsanmi? Короче, 2 ta kola olib keldim, ichamiz keyin. Xolodilnik kelmaydir, qo'yib bo'lmayapti. Balki bu yoqqa qo'yib bo'lar. Ha, muzlatgichga qo'ysa bo'lar ekan. Короче, xotin hozir kelaman, bir ikkita ishlar bor. Politsiyaxonaga borib kelishim kerak. Sen indamasdan o'tir, xo'pmi? O'tir, bo'ldi, короче. Tak, bo'ldi, все. Ana endi politsiyaxonaga borib kelish kerak, chunki politsiyaxonaga borib turib aytmasam bo'lmaydi gigachat topganimda. Keyin politsiyachi janob merga xabar qiladi. Keyin ular keladi-da, mashinamni tekshiradi. Mashinam bagajda turganini bilishadi. Ish qilib gigachat bagajni ochib qochib ketmasin-da. Qochib keta olmaydi, chunki uni ko'chada kimdir ko'rib qolsa, aniq janob merga yoki politsiyachiga xabar berishini biladi. Hozir menimcha shu atrof muhitni kuzatsa kerak, bagajni ochib, ana, ochib ko'rasizlarmi, chiqmaydimi ish qilib, qarab turayin. Agar chiqib qochib ketadigan bo'lsa bormi? Keyin 2 stak puldan quruq qolaman. Bo'ldi, chiqmadi, ichida o'tiribdi. Hozir janob politsiyachi shu yerda turibdi ekan. Aytaman borib, assalomu alaykum janob politsiyachi. Va alaykum assalom. Jo'xa qalishan chiqmisan? Nosiz bormi hozirda janob? Ayni bilasan, nos otamen rost degan. Otangiz ham chekkanmi? Yo'q, o'zim chekyapman. Otam chekmagan, prosta otam aytgan nos chekdim. Sizni otangiz yomon ekan unda. Nimaga yomonlayapsiz otam? Tentak. Otangiz agar nima edi? Nos chek degan bo'lsa dabdala-yu. Bilmadim. Xullas, bo'pti. Karostak, nimaga kelding? Gapirchasiz. Xullas, ana o gigachat borib bitta bolani urgan ekan. Xo'p, o'sha bolaga nima qilibdi? Bolani bilmadimmi, gigachatni topdim. Qani gigachat? Meni bagajimda turgan ekan, mashina bagajida. Demak, sen yashirmoqchi bo'lgansan. Qandaysiga men yashirmoqchi bo'laman? U o'zi qandaysiga o'zi yashirinib olgan. Unda kim yashirganini aniqlabki. Bo'pti, hozir aniqlayman. Keyin o'shani ham jazolaymizda. Aha, bo'pti, mayli, unda hozir aniqlashtirib kelaman. Gigachatni o'zi yashiringan deb o'ylagandim, lekin o'zi yashirinmagan ekan. Mayli, kim yashirgan bo'lsa ham hozir borib aniqlashtiraman. Gigachatni o'zidan so'rayman, o'zi aytadi. Bo'ldi, hech aytmayman deyman, ishonadi, keyin aytadi. Hozir ochish kerak birinchi o'rinda mashina bagajini. Hoy gigachat, shu yerdamisan? Ha, shu yerda. Hech kim yo'qmi? Yo'q, hech kim. Seni kim bu yerga joylashtirdi? O'zing joylashib oldingmi? Aytdim, ana Tursunxon Jitel aytdi. Shu yerga bagajga yashirin deb. Kimdir kelyapti shekilli. Yo'q, hech kim yo'q, qo'rqma. Mayli, baribir yo'q. Turaversin. Tur. Bo'ldi. Makmaklab qoldim-ku. O'shaning uchun ham havo yetmaydi-da bagajga chiqish kerak bu yoqqa. Bo'pti, o'tirib turingda. Mayli. Yotsam bo'lmaydimi? Yotdi, o'tirish bilan yotish nima farqi bor? Xullas, bor politsiyachiga aytishim kerak. Tursunxon? Tushunmadim. Tursunxon nimaga buni bu yerga yashirdi? Tursunxon aytgan bunga o'sha joyga yashirinsang seni hech kim topa olmaydi degan. Demak, u jinoiy sherik. Ikkalasi ham javob beradi. Hozir janob politsiyachiga aytay. Janob politsiyachi, bilib keldim. Nima bo'pti? Karostak, bu gigachat bagachiga kirib olishiga, mashinam bagachiga kirib olishiga sababchi, gigachat kirib olishiga sababchi, voy nima deyapman? Tursunxon ekan. Qanaqa Tursunxon? Tursunxon degan jitel kelgandi qishlog'imizga. Tushunarli. Nimaga u yashirgan ekanmi gigachatni? Yo'q, gigachat borib so'ragan undan, qayerga yashirinsan bo'ladi, qayerda pana bor joy, nima deydi, pana joy bor degan. Xo'sh. Keyin gigachatni meni bagajimga joylashtirgan. Ya'ni o'sha joyda hech kim topolmaydi sen degan. Sen qayerdan bilding bagajing ekanligini? Qanaqadir g'alati ovoz eshitildi mashinamdan. Keyin borib ochsam, ichkarida gigachat turibdi. Tushunarli. Bo'pti, qarorchi, uyqum keladi, uxlab olmayapsiz. Bo'pti, qarorchi. Hozir borib janob merga aytasan, mana shu joyga deysan. Ya'ni to'g'ri, men telefon qilib aytaman. Telefonni berib tur. Telefonimmi? Mana telefon qilib ol. Kechirasiz, yerga tashlab yuborib hozir. Yaxshimi, sinmadi. Singanda bormi? To'lardingiz lekin. To'lamayman. Telefon qilchi. Mana telefon qilay, keyin beraman sizga albatta. Ana janob mer. Ber. Ozbani to'ting mana. Bermasang, nima qilyapsan? Ber telefoningni. O'zimga kelib qolyapti, uzoqroq turayin. Yer ichib ketdi, to'xtang. Yomon beparasat chiqding-da. Mana kechirasiz janob, endi gaplashing. Alo janob mer. Nima deysan?
Xullas, men politsiyachiman, tanishmi? Tanimabman, zo'rmisan, tinchmi? Bo'ladi. Mana u Johan gigachatni topibdi. Qayerda ekan gigachat? Xullas, mana u mashinasini bagajida ekan. O'zi yashirgandirda, Johan aybdormi shunda? Yo'q, Johan Tursunxon yashirgan ekan. Kim? Tursunxon. Tursunxonmi? Bo'pti. Uni ham jazolaymiz unda. Johanga ber telefonni. Mana Johan telefoningni. Aha, xo'p. Tak, alo janob mer, eshityapman. Johan, tez meni yonimga o'sha gigachatni olib kel. Nimaga? Qochib ketish mumkin. O'zingiz kelsangiz bo'lmaydimi bagajni yoniga? Yo'q, o'zimni bora olmayman. O'shaning uchun yonimga olib kelyapman. Bo'pti, hozir olib boraman unda. Mayli, tezlash. Politsiyachiga telefonni ber. Mana politsiyachi gaplashing. Nima deysiz, janob mer? Johanga ber telefonni. Izduvassa qilyaptimi janob mer? To'xtang. Nima deysiz janob mer? Politsiyachiga ayt, tezroq ishlarni hal qilsin. Shuni o'zingiz aytsangiz bo'lardi-ku. Voy, bo'lardi-ku. Endi senga aytgim keldi, aytib qo'y. Ishlar tezroq hal qilar ekansiz. Korоче, ketdim men. Tezroq borib xabar beray. Tushunmadim. Mashinam qani? Mashinam yo'q. Demak, yaramas gigachat haydab ketgan mashinamni. Obbo, asablarim buzilib ketyapti. Bo'pti, hozir borib janob merga aytayin. Endi mashinamni ham izlash kerak. Mashinam qayerga ketdi ekan? Ko'p uzoqqa bormaydi, chunki gigachatning pravasi yo'q. Mashina haydashni bilmaydi. Menimcha shu qishloqda ichida qayerlardadir turgan bo'lsa kerak. Lekin hech qayerda ko'rinmayapti. Obbo, bu yerlarda ham yo'q. Bu yerda ham yo'q. Qayerga ketdi ekan? Mayli, topilib qolar. Hozir borib janob mer yoniga aytayin-da, mashinamni ham yo'qotib qo'yganimni. Mana bu narsani nastroykaga kirib ketdim. Janob mer, assalomu alaykum yana bir bor. Nima gap, yana keldingmi? Kelaman-da, o'sha gigachat, korоче, mashinamni o'g'irlab ketibdi. Ammo, yana muammomi? Yana muammo, nima qilamiz endi? Bilmadim, nimadir qilsang. Nima qilish mumkin axir? Bilmadim, bu seni problemang. Bo'pti, hozir nimadir o'ylab topishga harakat qilaman unda. Nima o'ylab topasan? O'shani izlayman, gigachat qayerga ketganini. Izla, tez top, bo'lmasa pul bermayman senga 2 stak. Shu 2 stak pul uzdi deb o'zi boshim og'rib, mashinamni yo'qotib qo'ydim. Mashinamda 2,5 stak dollarga olgandim. 1,5 stak dollar minus bo'lyapti. Mayli, hozir topaman qayerdandir. Qayerdan topsam ekan? Gigachat, voy, qayerdasan? Jetel, gigachatni ko'rmadingmi? Ko'rgandim. Qayerga ketdi? Mashinaga minib olgandi, keyin yonida Tursunxon ham bor edi. Keyin ular qishloqdan chiqib ketdi. Qayerga chiqib ketadi? O'rmonga adashmasam dam olishga. O'rmonga borib dam olar ekanmi? Bilmadim, shunaqa deyishdi shekilli. Bir-biriga gapirib ketayotgandi. Bir kundan keyin qaytamiz dedi. Mana u senga nimadir berdi. Rahmat, sabz qarzi bor edi, qarzini berdi. Tushunali. Nima gap? Tursunxonni ko'rdingmi, mashinani haydab ketayotgandi. Gigachat haydamadimi? Yo'q, sabzini ber. Gigachat haydayapti deb o'ylabman. Kartochkamni ham ber. Maye. Gigachat hayday olmaydi-ku, pravasi yo'q. Tursunxonni haydab ketdi. Nima deding? Tursunxon haydab ketdi. Bo'pti. Sen ham tursun tilini o'rganyapsanmi deyman-da? Yo'q, tursun tili bunaqa emas. Tursun tili seni Johan demaydi, seni Doha deydi. Shu o'rganib ol, yaxshi. Zo'r tilda tursun tili. O'rganib olsang, keyin Tursunxon bilan bemalol gaplashasan. Shunaqa. Oz-moz bilaman lekin. Gapirchi. Qalaysan Doha, esa yaxshimi? Zo'r, gap yo'q. Malades, yaxshi o'rganibsan. Bo'pti, qolganini ham o'rgan. Men esa ketdim. Qayerdan topaman endi gigachat bilan yaramas Tursunxonni?